ketdi Saidjamshid Jafarov oxirgi raundda yaxshilab ishlab bersa yo'llanma egasiga aylanadi. Bizga bugun g'alaba kerak. Bitta alamli mag'lubiyatni ko'rdik. Yana jab intensiv tarzda berishni boshladi chunki tushunib turibdi hozir Kazimzade tavakkal qilishini. Albatta chapda ham urib turish kerak. Orqa qo'l aktivlashish kerak. Bo'shashib bo'lmaydi, ko'ryapmizki. Toki oxirgi gong yangramaguncha 100% ishonib bo'lmaydi hech narsaga. Ko'p pauzalar yuzaga kelyapti chunki yaqin masofada mayda qoida buzarliklar uchrab turibdi. Yana ruhiy bosim qilishga harakat qilyapti Jafarov raqibiga. Bu ham o'yin, bu ham bosim. Psixologik bosim. Mana hozir xavfli bo'ldi lekin. Hozir xavfli bo'ldi. Va javob qaytarish kerak bunga. Aks holda Mirsharif o'ziga ishonchini tiklab olishi mumkin. Yaxshi, yaxshi. Chap. Yarim daqiqa vaqt qolyapti. Mana shu qarshi hujumi ko'p narsani hal qildi. Shunga zarba. Baravar boshlanyapti, tezlik Jafarovda yaxshiroq. On sekund. Yaxshi. Zo'r. Kardio joyida va jang o'z nihoyasiga yetdi. Hammasi yaxshi menimcha. 3-chi raundda to'g'ri tan olish kerak, 3-chi raundda ozgina qo'shdi ozarbayjonlik raqibi, lekin Saidjamshid Jafarov baribir hammasini nazorat qilib turdi. Kecham tizginni qo'ldan chiqarmadi. Natija. Natija blue. Ko'p burchak bo'lishi kerak. Albatta. 5-0 toza g'alaba. Birorta raundda shubha qoldirgani yo'q. Maksimal dominantlik qildi va chorak final ishtirokchisiga aylandi. Tabriklaymiz bokschimizni va jamoasini. Davomiy bo'lsin, oxirgacha bo'lsin. Yorqin jang borgan sari ochilib boryapti Jafarov. O'ziga ishonchi ham ortib boryapti.